Mana urug'-tuqqanlar mushta 7,5 ming ko'p pul qanshik mashina keladi degan urug'-tuqqanlar 2017 2-oyning mashinasi Xingyang Boshang kelar yil 2-oy to'liq ba. 7 kishilik mashinani 7,5 ming ko'p degan pul badi urug'-tuqqanlar qo'llash ustidan juran jonliq besib, mushta pul azam mashina oldiga urug'-tuqqan davomli bizni qo'shib olsanglar bo'ldi ha. Mashina ichi davxon ba, mangan musofasi 170 mingni mangan mashina urug'-tuqqanlar ichini bo'shlig'im kangri. Mushta 7 kishilik pulsi azon. Mushta 10 ming kon ostida pulsi azon mashina olamizga urug'-tuqqanlar mana pulsi 7,5 ming ko'y. Mashina rasmiyatlarim to'liq, 4 paychaqmi yangi. Mushta pulsi azon mashina elishni o'ylashga urug' tuqqanlar 155 69 33 33 72 degan nomerlar aloqalashsanglar bo'ldi. Mashinaninki o'rni Shinxada, mashina urib so'qilgan, kesib o'lgan yoki o't ko'ygan sudqaga avval qat'iy yo'q ha. Yana birday mashinaniki butun rasmiyatlari kelar yil 2-oy yana shu 3-oy bilan 2-oyning oralig'i tushidi. Mushta mashina ehtiyoji bor urug' tuqqanlar davomli bizlar aloqalashsanglar bo'ldi. Mana mashina motor qarasanglar bo'ladi, motorni ya jumidi urug' tuqqanlar ya tozaligi yo'q ha. Biz og'a holatda ishonchlik mashina motor kurpus bejirim joyadigan traktor avval yo'q ha. Oldiganlar shash tursanglar bo'ladi ha.